بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمت لي وأزيس سيرتي الماء مخلص لنا مناء بقم نوبات مزنح بوش لاديج معلوم بس سبات مزداد أيضا برموس صلى الله عليه وسلم جَاء islom diniga da'vat qilishni oshkor qilish haqidagi ommaviy qilish haqidagi oyati nozil bo'lgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam safo tepaligiga chiqib odamlarni chaqirib e'lon qiladilar hammani musulmon bo'lishga chaqiradilar ana shu haqida suhbatlashib o'tgan edik mana shu voqeadan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har kuni makkada o'sha odamlar to'planadigan joylarda xususan a bu joylar qaysi joylarida haram a Ka kavbani atrofi haramda hop ko'cha ko'yda bozorlarda va hokazo o'sha uh, odamlar yig'iladigan uh, joylarda uh, ularni islomga oshkora ommaviy tarzda chaqira boshladilar ularga qur'oni karimni allohning kalomini o'qib berardilar tilovat qilib berardilar o'zlari kabaning oldida namoz o'qirdilar oshkora o'qirdilar hammaning ko'z o'ngida o'qirdilar yashirinmasdilar bu bilan o'zlari ham e, demak ibrat bo'lardilar namuna bo'lardilar e, yolg'iz yagona yakka yagona ollohga qanday ibodat qilish kerakligini ularga o'zlari amal qilib ko'rsatardilar o'rgatardilar shu bilan birga johiliyat arablariga mushrik arablarga shirk botqog'iga botib qolgan arablarga demak shirk nima kufr nima ana shularni mohiyati haqiqati zalolati yomonligi bu bidat xurofot ekani ya'ni keyin paydo bo'lgani haqida tushuntirishlar berar edilar avvalo bu haqdagi oyatlarni o'qib berardilar a e? va bu oyatlarning tafsiri o'laroq o'zlari ularga ularning tilida ularning saviyasiga moslab e, demak misollar bilan kerak bo'lsa e, aqliy mantiqiy uslubda tushuntirardilar bud sanamlar bular oddiy tosh ekani kesak ekani oddiy bir yog'och taxta ekani insonning yasagan narsasi ekani inson yasagan oddiy bir san'at asari ekani u haykal ekani jonsiz narsa ekani hech kimga foyda ham bera olmaydigan zarar ham bera olmaydigan oddiy bir e, narsa shundoq olovga tashasa yonib ketadigan yog'och yoki o'sha ya, ko'chada yotgan oddiy bir toshdan farqi yo'q bo'lgan narsalar ekanini ularga tushuntiradilar bu but sanamlarning iloh emasligi aksincha soxta oliha ekanini ularga tushuntirardilar arablarni e'tiqodi bor biz bilamiz bu tosh taxta ekanini lekin ba'zilari shunday bir e'tiqod qilishardiki bu haykallarni ichida xudoni o'sha demak ilohiy bir ruhi joylashtirilgan yani. shunda yashaydi de deb e'tiqod qiladiganlari bor edi asosan ularni e'tiqodi bizga buni ota bobolarimiz o'rgatib ketishgan ota bobolarimiz mana shu haykallarga sig'inishgan demak ular bu narsani yaxshi bilishadi biz mana shu olihalarga sig'insak ibodat qilsak bular bizni yagona yaratuvchi olloh huzurida shafoat qilishadi oqlashadi bizni degan e'tiqod qilishardi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buning bidat xurofot yolg'on ekanini mantiqsizlik ekanini sog'lom aqlga to'g'ri kelmasligini hammasini ularga tushuntirardilar bularning hech qanday bir qadr qiymatga ega emasligini ularga tushuntirardilar aqlilarni ishlatmaysizlarmi aql yurgizmaysizlarmi fikr qilmaysizlarmi tafakkur qilmaysizlarmi degan mazmundagi oyatlarni o'qib berardilar va o'zlari ham shu mazmunda ularga tushuntirish berar edilar hatto masalan bu haqda tushgan oyatlarni ichida o'sha oddiy bir pashsha yoki chivin ha o'sha but sanamlarga atalgan ovqatlar odamlar ovqat qilib olib kelib o'sha but sanamlarni oldiga qo'yib ketishar ekan o'sha but sanam yeydi yoki undagi ruh buni iste'mol qiladi ja iste'mol qilmasa ham ularni bir hurmati degan ma'noda demak taomlarni qo'yib ketishar ekan pashshalar kelib haligi ovqatlarni taliydi tabiiyki vij vij taliydi ayniqsa u joylar issiq o'lkalar pashsha juda ko'p ayniqsa ovqatlar achib qolgan ovqatlarni atrofida pashshalar chuvilla ko'p bo'ladi ha o'sha oyat nozil bo'lib turib o'sha pashsha chuvilla o'sha taomdan o'sha ma'lum bir qismini yeb ketishadi hatto o'sha but sanamlar haligi pashshani o'sha uh, taomdan hayday olishmaydi uh, nima quvib uh, uh, solish olmaydi o'sha pashshadanki taomlarini asraolmagan uh, himoya qilolmagan bu nimalar uh, bu insonlarga qanaqa bir foyda keltira oladi uh, mazmundagi o'sha oyatlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularga o'qib berar edilar natijada payg'ambarimizning bu gapirayotgan gaplari mushriklar payg'ambarimizni payg'ambar deb tan olishmasada dastavval boshida payg'ambarimizga nozil bo'layotgan bu qur'oni karimga ishonishmasada lekin payg'ambarimiz aytayotgan gaplarni aql tarozisida mantiq mezonida o'lchab ko'rib qarshi gap olmasdi aksincha o'ylab ko'rishga majbur bo'lishardi natijada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bu davatlariga suhbatlariga ma'ruzalariga quloq soladigan odamlar boshida yaxshigina ko'payarekan xalq payg'ambarimizga quloq solisharkan va odamlar birma bir ketma ket bitta bitta bo'lsa ham musulmon bo'lishni boshlarkan islom dinini qabul qila boshlarekan endi buni ko'rib turgan makka quraysh rahbariyati mushriklari ho'p xususan ahmoqlari mazalari qochib qolarekan qahr g'azabdan nima o'zlarini qo'yishga joy topolmay qolishar ekan endi aqlli odamlari oqil kishilari esa hangu mang bo'lib ekan. bu qanday bo'ldi endi ota bobolarimiz shuncha yillar asrlar davomida bu e, butlarga sig'inib kelishgan buni oliha e, ilohlar deb e'tiqod qilishgan endi hammamiz uchun tanish bo'lgan hurmatli bo'lgan butun insoniy fazilatlarga ega bo'lgan sodiq rostgo'y bo'lgan amin omonatdor bo'lgan ichimizdagi eng ishonchligimiz bo'lgan muhammad sollallohu alayhi vasallam bu narsalarga qarshi gapirib turibdi deb o'sha nima hangu mang bo'lib sarosimada qolar ekanlar dovdirab taraddudlanib payg'ambarimizga quloq soliy deyishsa bu yoqda ota bobolarni yo'li noto'g'ri bo'lib chiqishi kerak ota bobolarga quloq solaman desa buyoqda endi gapi hammaga hujjat bo'lib kelgan hammani e'tiborida bo'lgan hurmatida bo'lgan butun insoniy fazilatlar ichida birinchi raqamli inson payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu gaplarni gapirmoqdalar vaziyat ana shunday keskin tus oladi va quraysh rahbariyati tabiiyki buni oldini olishi kerak bo'ladi o'zlarini siyosati uchun o'sha siyosatlarini saqlab qolish uchun tizimlarini tuzumlarini saqlab qolish uchun aniq ular o'zlarini pozitsiyalari tomonidan qaraganda demak u e, kim bo'lsa bo'lsin hatto eng yaxshi ko'rganlari muhammad sollallohu alayhi vasallam bo'lsalar ham demak qarshi harakat qilishlari kerakligini e, tushunib yetishadi eng kamida nima nimaga endi biz qo'sh qo'llab butun bu boshqaruvni hammasini muhammadga topshirib qo'yamizmi degan masalan hayolga borishadi hech bo'lmaganda ularni tushunchasida payg'ambarimiz go'yo payg'ambar emasu o'sha bir ularni qo'lidan o'sha siyosatni tortib olmoqchi o'sha liderlik maqsadi bor uni maqsadi siyosat uni maqsadi boshqaruvni qo'lga olish hukmronlikni qo'lga olish hokimlikni podsholikni qo'lga olish degan demak tushunchaga ular borishadi bu masalani bir tomoni umumiy ma'noda endi xos ma'noda kunlar o'tadi haftalar o'tadi oshkora da'vat boshlangandan keyin hatto oylar o'tadi qarashsa haj mavsumi yaqinlashib qolgan haj qamari oylar ichida o'n ikkinchi oy tartib bo'yicha o'n ikkinchi oy ay, zulhijja oyida bo'ladi hop bundan bir oy oldin zulqada oyi o'n birinchi oydan hamma keladi chunki zulqada oyini o'n birinchi oyni birinchi kunidan bozor boshlanadi Uqaz, majanna zulmajoz bozorlarida bozorlar boshlanadi o'shaning uchun ular zulqada oyini boshidan hamma kelib oladi butun arabiston yarim orolidan a demak ki arablar kelishadi ho'p qarashsa ozgina vaqt qolibdi makka rahbariyati bu haligi nima qilishlarini bilmay o'ylab boshqa qilib dovdir sovdir qilib qarashsa haj mavsumi yaqinlashib qolibdiyu oho endi nima bo'ladi bu buyog'i bu ma'lumki ertaga tashqaridan a minglab karvonlar hojilar arablar keladigan bo'lishsa bu muhammad sollallohu alayhi vasallam tabiiyki ularni ham o'zini diniga chaqiradi o'zini yo'liga chorlaydi ularga ham ta'sir o'tkazishga harakat qiladi ma'lumki buni ko'rgan odam tanimaydigan odam shu bir marta ko'rsa bir marta suhbatini eshitsa maftun bo'lib qoladi ta'siri kuchli muhammadni endi nima bo'ladi bularni hammasi o'sha alloh taolo qur'oni karimda bir qancha oyatlardaf kabi qator oyatlarda alloh al al taolo kofir qavmni hidoyat qilmaydi zolim qavmni hidoyat qilmaydi fosiq qavmni hidoyat qilmaydi kibrli takabburlarni hidoyat qilmaydi kabi o'sha o'ndan ortiq demak sifatga ega bo'lgan kimsalarni hidoyat qilmasligini e'lon qilgan chunki ularda o'zi aslida allohni hidoyati hammaga umumiy ekan faqat ba'zilarda to'siq bo'lar ekanda o'sha hidoyatni kelishiga to'siq bo'lar kan ana o'sha to'siq bo'lsa kimda alloh uni hidoyat qilmas ekan bular ham makka mushriklari ham ana o'sha demak programmalarni yoqib olishadida kufr a masalan bittasi ya'ni ishonmaydi e ya, qanaqasiga deydi inson ham payg'ambar bo'larkanmi deydi e bo'lmagan narsa deydi o buni muhammad gapiryapti desa yo'q gap yo'q unga lekin bu sal jinni bo'lib qolibdi majnun bo'lib qolibdi oldin aqlli edi demak hozir sal madasi qochib qolibdi kabi nima desa deb o'sha kufrni yoqib oladi yoki zulm yokishunga kibr shunga o'xshagan narsalar bo'ladi bu narsalar e, ularni bir o'ylab ko'rishga tafakkur qilishga aql yurg'izishga yo'l bermaydi shunda keyin quraysh rahbariyati kattalari sardorlari dorun nadvada yig'ilishar ekan demak bu uh, nubuvatning ya'ni payg'ambarlikning to'rtinchi yili oxirgi oylaridan birida haj mavsumidan oldin taxminan shavvol oyiga to'g'ri kelarkan o'ninchi oyga ramazondan keyingi oyga ha o'zi oshkora da'vat o'sha ramazondan oldingi oy shavbon oyi yoki ramazon oyida boshlangan degdik undan keyingi oy uh, demak shavvol oyida uh, ehtimoli ko'p mana shu oyda quraysh rahbariyati dorun nadva ya'ni quraysh oliy majlisida katta majlis o'tkazadi kengash o'tkazadi butun o'sha makkada quraysh rahbarlari borki sardorlari borki urug' rahbarlari bo'ladimi aymoq rahbarlari bo'ladimi hop mahalla raislari bo'ladimi yoki rahbar bo'lmasa ham a yoshi katta ha masalan bir zodagon boy va hokazo xullas anavi bir so'z so'zlashga haqqi bor bo'lgan kishi borki hammasini yig'ishar ekan va bu majlisga ularni ichida yoshi eng kattasi valid ibn mug'iyra boshchilik qilarkan o'shanda u sakson besh yoshda bo'lgan ekan lekin shunaqangi shayton bo'lganki o'sha shaytonni ham hayoliga kelmagan fikrlar bunga keladida bu abu jahlni amakisi bo'ladi bu ha abu jahl ham u ai payg'ambarimiz makkadan madinaga hijrat qilish uchun uylaridan chiqib ketgan kecha boru o'shanda majlisda hatto shaytonni ham hayoliga kelmagan taklifni beradi shayton ham qarsak chalib yuboradiyu qoyil deydi ana shu abu jahlni amakisi bo'ladi bu valid ibn mug'ira mahzumiy banu mahzum urug'idan qurayish qabilasi banu mahzum urug'idan otasi holid ibn validni otalari to'ppa to'g'ri bu banu mahzum urug'i haqida ham ikki og'iz gapirib ketishimiz kerak o'sha qurayish qabilasini ichida kamida o'n ikkita urug' bo'lgan bo'lsa o'sha urug'lar ichida ikkita urug' ya'ni mana shu valid ibn mug'ira Abu Cahal, urugu, makzum, va abu jahllarning urug'i banu mahzum va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning urug'lari banu hoshim shu ikkita urug' eng obro'li hurmatli kuchli har tomonlama oldi safdagi urug'lar bo'lishgan ekan shunda endi banu hoshim go'yoki qo'shtiroq ichida aybdor bo'lib qoldiku a abu jahlni bir gapi bor edi biz deydi yillar davomida deydi mana shu ikkita urug' banu hoshim va banu mahzum urug'lari rosa nima musobaqa o'ynab keldik raqobat qildik bir birimiz bilan shu darajadaki ular ehson qilishsa biz ham qildik xullas ular nima qilishsa biz ham o'shani qildik ammo bo'sh kelmadik xuddi bitta aravani E, tortadigan ikkita ot mana shundoq chopgani a e, kabi xullas hech bo'sh kelmadik e, endi ular bizdan payg'ambar chiqdi deb turishibdi endi biz payg'ambarni qayerdan olamiz endi degan masalan gapni gapirgan abu jahl shunda endi bular o'sha majlis qilib e, endi banu hoshim payg'ambar chiqardi o'zidan e, endi biz nima qilamiz endi biz, Qaren, ham, Qaren, biz lekin, payg'ambar chiqar olmaymiz qarang mana shu ham ularni mot bo'lganini bildiradi qarang abu jahl o'z og'zi bilan aytib turibdi mashhur gap bu banu hoshim nima qilsa biz ham shuni qildik deyapti lekin ular endi payg'ambar bizdan chiqdi deyapti biz payg'ambar qaydan olamiz deyishgan degan tanovatda nimani payg'ambarimiz bilan bellasha oladigan payg'ambarimizga o'sha obro' e'tibor aql zakovat butun insoniy fazilatlarda teng keladigan odam yo'qda yo'q bo'lganda chiqarishardi mana deb mana bu kishi ham payg'ambar nima deysanlar deb ana bu mot bo'lganini bildiradi ularni mot bo'lishganini va bu payg'ambarimizga bahode payg'ambarliklaridan tashqari u zotni nima oliyjanob inson hazrati inson bo'lganlarini belgisi tengi yo'q inson misli yo'q inson bo'lganlarini yaqqol isbotida bu shunda bular majlis qilishadida majlisda endi hech bo'lmasam loaqal endi bunga qarshi bir reja tuzaylik bunga muqobil bironta variantimiz yo'q endi nima qilishimiz kerak qarshilik qilishimiz kerak endi qarshilik qilish uchun nima qilishimiz kerak hammani boshi qotgan ana o'sha majlisdagi butun suhbat xuddi mana shu video kameralarga zaps qilingandak yoki telefonlarga o'sha mp tri qilib zaps qilib olinganday o'sha yerda qatnashgan odamlar keyinchalik musulmon bo'lganlari rivoyat qilib berishgan va bu mashhur ehe juda ko'p eh, muhaddislar eh, ahli siyarlar eh, buni rivoyat qilishgan demak ana o'sha suhbat bilan inshaalloh eh, tanishamiz dialog bilan tanishamiz sharaqurah <Sessizlik> shunda valid ibn mug'iyra sakson besh yoshlik chol bir so'z bilan aytganda shayton chol kofir bo'lib o'lib ketadida so'z boshlarkan hamma yig'ilgan majlis a'zolariga ey qurayish jamoasimavsum mana haj mavsumi ham yaqinlashib qoldi yaqinda arablar hojilar makkaga kela boshlashadi ma'lumki ular ham bu sizlarning sohibingiz ya'ni payg'ambarimiz aytyapti buning ishi haqida ular eshitishgan xabar topishgan ya'ni makkadan muhammad ismli bir inson payg'ambarman deyayotgan ekan degan gap tarqalgan ular eshitishgan endi bo'lar ish bo'ldi muhammad sollallohu alayhi vasallam jimgina sekin o'zi ishini qilib yuruvdi bizga bildirmaslikka harakat qilib endi hozir oshkora da'vatni boshlab yubordi ommaviy tus olib ketdi hozir hammalar o'zinglarcha unga qarshi harakat qilyapsizlar har kim og'ziga kelgan gapni găpă gapiryapti kimdir uni kohin deyapti kimdir majnun deyapti kimdir sehrgar kimdir folbin kimdir shoir yana kimdir nimalarni gapirib yuribdi yo'q bunaqasi ketmaydi sizlar bitta fikrga kelib olinglar muhammad haqida bitta fikrga bitta gapga kelib olinglar vala taxtalifu ixtilof qilmanglar muhammad haqida har xil gaplarni gapirib yurmanglar ba'dukum va ba'duhu fayuabduyarudabdbdo bir biringizni yolg'onchiga chiqarmanglar gaplaringiz bir birini inkor qilmasin ha masalan odamlar ham ahmoq emas biringlar shoir desanglarda biringlar majnun desanglar odamlar u manga qara shoir bo'lsa demak majnun emas majnun bo'lsa demak u shoir bo'la olmaydi bu qarama qarshi narsa suv bilan olov birlashmagandak bir biriga bu ikkita sifat birlashmaydi kohin ham xuddi shunaqa degan ma'noda demak odamlar gapinglarga ishonmay qo'yadi o'shaning uchun bu yig'ilishimizdan maqsad biza sizlarni chaqirganimizdan maqsad bir fikrga kelib olamiz va nima o'sha makkaga keladigan hajga keladigan odamlarga muhammad haqida bir xil bitta gapni gapiramiz ho'p deganda majlis a'zolari aytishadi faatafau bo'lmasam siz gapiring ayting lana ra'yan naqulu bih. bizga biz aytadigan bir fikrni taqdim qiling bo'pti o'rgating bizga Xo'p, nima deylik deyishadi shunda valid ibn Mughira bal antum faqulu. yo'q sizlar aytinglar asma men eshitaman deydi nega bunaqa deydi nega darrov bo'ldi yig'ishtiringlar har gap so'zni mana bundoq deymiz demaydi chunki deyolmagan ekan nima deyishni bilmagan ekan payg'ambarimizni qoralashga so'z topolmagan ekan odamlarni ishontirish uchun bir ayb topolmagan ekan dalil yo'q asos yo'q shunaqangi shayton chol hamma narsaga gap topgan yo'l topgan qariya aqli yetmagan ekan chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning butun insoniy fazilatlarga ega ekanlarini hamma bilgan boshqalar u zotdana ayb topadigan ayblari bo'lmagan nafaqat insonlar ayb topadigan umuman u zot mag'sum bo'lganlar payg'ambarlikdan keyin qandoq ma'sum bo'lgan bo'lsalar payg'ambar bo'lishlaridan oldin ham xuddi shundoq ma'sum bo'lganlar ollohni hibzi himoyasida bo'lganlar o'sha e, nima gunoh ayb qilishlardan ollohni hibszida panohida bo'lganlar bu hamma payg'ambarlarga tegishli bu ya'ni boshqalar u payg'ambardan ayb topislmaydi topisholmagan topishlari mumkin ham emas edi top qolsa keyin qo'ymaydida ular ana bu ham mana shu hozirgi xo'p sizlar gapiringlar men eshitaman işte deyishi ham payg'ambarimizni haqiqatan ham xalq ichida ma'sum bo'lganlarini hazrati inson bo'lganlarini e, yaqqol dalillar shunda majlis a'zolari gap boshlashadi navbatma navbat naqulu kohin hop uni kohin deymiz folbin deymiz kohin folbindan ko'ra kengroq ma'noda kohinlar hop sodda qilib aytganda islom kelishidan oldin johiliyat arablarini nima go'yoki ta'bir joiz bo'lsa domlalari bo'lishgan ekan o'sha xalq kelib ulardan maslahat olishar ekan ho'p nima savollarga javoblar olishar ekan yo'l yo'riq ekan biror narsasini yo'qotib qo'ysa a kelib yordam so'rashar ekan xullas bular endi kohillar endi ularni ichida eng aqlli tajribali farosatli obro'li maslahatgo'y topqir hozir javob go'yoki bir yo'lboshchilaridek gap bo'lgan ekan ular muhammadni ham shunaqa deylik keladigan odamlarga deyishadi shunda qarang nimani valid ibn mu'irai yo'q deydi xo'p demaydi bu yo'q deyishi bu payg'ambarimizni himoya qilish uchun emas do'stligidan emas odamlar ishonmaydi degan ma'noda yo'q ha vallohi allohga qasam ichib aytadi mahu muhammad kohil emas darhaqiqat biz kohillarni ko'rganmiz bilamiz muhammad kohillarga o'xshab g'uldiramaydi g'oldir g'oldir qilib gapirmaydi tushunib bo'lmaydigan gaplarni gapirmaydi o'zicha pichirlab bir narsalarni e, ming'illamaydi ming'ir singir o'sha kohillarni ishi shunaqa ekanda manggır, o'sha ming'ir ming'ir o'tiraverar ming'ira sing'ir sing'ir o'tiraverar ekan muhammadda o'sha kohillarni umuman bunaqangi belgisi yo'q uni gaplari muhammadni gaplari ochiq oydin hamma eshitadigan darajada tushunarli aniq va tiniq deydi va gaplarini oddiy gapiradi saj ya'ni qofiya bilan gapirmaydi u kohillar anai gaplarni qofiyali qilib odamlarni o'zlariga bir mahliyo uh, qilish uchun bir nima qofiyaga solib gapirishar ekanda yo bu bo'lmaydi deydi ya'ni sodda qilib aytganda ko'chani tili bilan aytganda buni xalq yemaydi deydi xalqni ishontirolmaymiz deydi بر بولا جامبر بر جابريلا جاب دي شندا شون دا بوب ده مجنون ومسون مجنون ديمس او سانجا نا اقل شو جنبو واشكي يتب كتب بقال ديمس تمام والسلام بيشا دا واريد ابن مغيرة ما هو بمجنون ومجنون يمس مجنون لقد رأينا الجنون وعرفناه در حقيقة بس jinnilikni ko'rganmiz va uni yaxshi bilamiz muhammadda o'sha majnunlarda bo'ladigan talvasa telbalik ahmoqlik vos qaltirash e, nima og'izdan ko'piga kelib a hushdan ketib qolish bo'g'ilib qolish kabi o'sha majnun o'sha haqiqatdan aqlini yo'qotib qo'yganlarda qanaqa alomatlar belgilar bo'ladi muhammadda ularni birontasi yo'q odamlar ham ahmoq emas bu qanaqasiga bu soppa sog' odam kerak bo'lsa bizadan aqlli deb yo xalq ishonmaydi bunga bo'lmasam bu shoir deymiz shoir desak hamma ishonadi u muhammad shoir emas biz she'rni hamma turini bilamiz rajazahu va hazajahu va qaridahu va maqbudahu va mabuta deb o'sha she'rni bahrlarini turlarini sanab o'tarkan hamma turini bilamiz bizdan yaxshiroq biladiganlar yo'q haqiqatan o'sha paytda islom dini kelishi arafasida arablardagi so'zamonlik she'riyat eng cho'qqiga chiqqan payt bo'lgan ekanda bu sherni biza bilamizku ya'ni hamma biladi butun arablar biladi she'rni nimaligini fama muhammad aytayotgan so'zlar she'r emas odamlar farqiga boradi deydi de. haqiqatan ham o'sha shoirlarni hammasi nima birin ketin yo bu she'r emas bu bu biza bilamizku she'rni nimaligini bu, bu mutlaqo she'rdan boshqa narsa deb birinchi bo'lib shu shoirlar gapirib chiqishadi katta katta shoirlar katta katta birinchi raqamli shoirlar musulmon bo'la boshlashadi yani, keyin ana o'sha ham demak qur'oni karim lafzlarini she'riyatdan mutlaqo boshqa ekanini yer bilan osmona o'rtasi farqi borligini demak ular ham bilishgan biz bilamiz lekin ular ham bilishgan qizig'i shunda oxirida fana sahir bo'pti sehrgar deymiz jodugar deymiz ya'ni sehrgar nomer odin deymiz birinchi raqamli sehrgar deymiz deb taklif berishsa yo muhammad sehrgar ham emas biz sehrgarlarni ko'rganmiz ularni sehrlarini ham ko'rganmiz muhammad ularga o'xshab nima tuflamaydi va tugunlarga dam solmaydi sehrgarlarni qiladigan ishlarini birortasi muhammadda yo'q qanaqa qilib odamlarni ishontiramiz odamlar ishonmaydi bunga odamlar ham ahmoq emas biladi hamma bu kohin kimligini majnun kimligini shoir kimligini bu sehrgar kimligini odamlar xalq yaxshi biladi desa o'tirganlar hammasi fama naqul ha nima deylik bo'lmasam deb ekanda ha bo'ldi tugadi boshqa variantimiz yo'q shayton cholam ham hech olmadi butun o'sha quraysh qabilasini mana degan odamlari yig'ilib payg'ambarimizni ayblaydigan birorta bir, bir jo'yali gap topishaolmagan ekan aksincha o'zlari aytganini o'zlari inkor qilishgan ekan ana shunda valid ibn mug'ira odamlarni sergak bo'lishga chorlab turib aytgan ekanki vallohi allohga qasam qawlihi la halawatan. muhammad aytiyotgan gaplarning o'zgacha halovati bor. Wa wa inna inna aslahu la azqun, wa inna la azqun far'ahu janatun. boruni ayit, muhammadning aytiyotgan gaplarini misoli bir daraxt xurmo daraxti deb oladigan bo'lsak ildizi juda ham baquvat asli ildizi judayam uzun ko'p yer ichida tarvaqaylab ketgan keng juda katta joyni olgan va daraxtlari ham juda katta juda ham keng va o'sha shoxlari serhosil samarali barakali endi silar hozirgi yuqoridagi taklif bergan sifatlardan qaysi birini aytsanglar ham uning yolg'on ekani noto'g'ri ekani ma'lum bo'lib qolaveradi hamma o'tirib qolarkan do'ppilarini yechib qo'yib ham o'ylasa ham hech narsa kelmagan ekan boshlarini qashib o'ylashsa ham hech narsa kelmagan ekan xullas juda bir ya'ni qattiq zarbada bu ularga miyalari tormoz bo'lib qolgan ekanda o'shanda bitta yo'l bor musulmon bo'lish kerak yo'q illobilloh u kufrlari xullas kibrlari nafslari yo'l bermaydi o'shanda hamma jim bo'lib sukut saqlab qolar ekan va shaytonchol valid ibn mug'ira rosa o'ylanar ekan uyla, o'ylab o'ylab turib keyin ancha vaqt o'tgandan keyin yig'ilganlarga aytar ekanki topdim hamma xursand bo'lib ketishar ekan va wow. bizni aqlimiz kelmagan top narsani topibdi nima ekan deb turishsa u haqda uni sehrgar deymiz deydi shunda odamlar o'rnlardan turib ketib qolishar ekan voy ha boya aytdingizu sehrgar bo so biz taklif berdiku sehrgar deyladigan 'iz bo'lmaydi bu nima sehrgarlarni sehrlarni yaxshi bilamiz muhammad ularga o'xshab tuflamaydi tugullarga dam solmaydi sehrgarlikni sehrni birorta alomati unda yo'q deb o'ziz inkor qildingiz xalq buni yemaydi xalq ishonmaydi a dedingizku o'ziz a buni biz aytdiku nega endi yo'qmi boshqa variant desa to'xtanglar hamma jim sabr qilinglar deydi aytadiki ja abi qovlin muhammad deydi sallalohu alayhi u shunday bir gap olib keldiki kalom ya'ni qur'oni karimni aytyapti u sehr deydi farva abii ana muhammad ana shu olib kelgan sehri ila sehr bo'lgan kalomi ila ota bolani orasini ajratib yuboryapti va baynal mari va ahiyi aka ukalarni orasini ajratib ajratibuboyapti yori do'stlarni orasini ajratib yuoryapti va baynal mari va zavjati eri xotinlarni orasini ajratib uboryapti va baynal mari va ashirati qarindosh urug'larning orasini ajratib yuoryapti uning hiylasini qarang bekorga shayton chol deyilmaydi aslida zohiran qarasa uni gapi to'g'ri haqiqatan ham o'sha holat bor voqelikda odamlar ajralishyapti lekin ularni orasini nima ajratyapti desa iymon ajratyapti ya'ni iymon bilan kufr ajrayapti mo'minlar bilan kofirlar ajralyapti endi bu ana shu holatdan holatni boshqa tomonga burar burarkanda mana buni endi hiyla deyiladida endi ya'ni u iymon bilan kufr ajramayapti bu sehr qilyapti ma'lumki sehr jodu ikki xil bo'ladi ikki turli bo'ladi issiq sovuq isitish sovutish bu o'sha kimlarnidir o'ziga istyapi kimlarnidir sovuti ana shunaqa deymiz desa o'tirganlar hammalari ikkinchi marta o'rinlaridan turib ketib chapaylar chalib e bo'larkanku e qoyil shaytonga dars beria valid tog'a deda endi siz bor joyda shaytonga ishi yo'q deida endi oxirgi aytgan gaplarim bu badiiy ayat bendi badiiylik kitoblarda bu gaplar yo'q ha buni yoz olmanglar daftarlarga yoz buni boshqa gap topisha olmagan ekanda birinchidan ojiz qolganlarni alomati mot bo'lganlarning dalili bu payg'ambarimizga baho olmagani qolaversa tuhmat tuhmat endi bu pastkashni ishi pastkashlik bu nomardlik bu anai dushmanni ham mardini ro'baro qil degan gap boru ana bu nomardlarcha kurashishda bu qizig'i o'zlari erkaklikni mardlikni davo qilishardi johiliyat davrida hamiyatni davo qilishardi erkak bo'l mard bo'l o'g'il bola bo'l nima bir so'zli bo'l nima g'irromlik qilma deb haqiqatan ham arablarda o'sha johiliyat paytida arablarda ikkita işte dushman masalan biri ikkinchisini g'addorlarcha xiyonat korona o'ldirib qo'ysa anavi pistirmada orqasidan kelib hujum qilib yoki bir kishiga ko'pchilik bo'lib chiqib o'ldirsa u obro' sanalmagan ekan ularga aksincha isnot u aksincha nomardlik bo'lib xullas odamgarchilikdan chiqib qolar ekan ular ana shunga qaramasdan bular o'sha pastkashlikka borishar ekanda ularni xursand bo'lganlari hali yig'ilganlarni anavi bundan oldin miyalari tormoz bo'lib qoluvdiku a mot bo'lib to'piga kirib qolishuvdiyu boshi berk ko'chaga kirib qolishdiyu o'shandan nimadir bir tuynuk topilganiga xursand bo'lib ketishgan ekanda bular tuhmatligini bilishadi bular ham nomardlik ekanini ham bilishadi lekin endi modomiki iymon keltirmas ekan buyog'iga endi o'sha pastkashlikka borib bo'lsa ham demak qarshilik qilishni reja qilib olishar ekan va odamlar hammalar tarqalishar ekan o'sha yerda yana reja tuzilar ekanki endi kelishib oldik hammamiz muhammadni o'sha keladigan odamlarga sehrgar deb aytamiz birinchi raqamli sehrgar dunyoda tengi yo'q sehrgar endi e'lon qilamiz odamlarga boshqa haligi yuqoridagi kohin Uh, folbin majnun shoir degan gaplarni endi gapirmaysizlar deb kelishib olishar ekan va makkaga tashqaridan kiradigan nechta yo'l bo'lsa ko'cha bo'lsa har bitta yo'lni ko'chani boshiga bir nechtadan odamlar qo'yilar ekan bu odamlarni vazifasi o'sha tashqaridan makkaga kiradiganlarni har biriga odamlaru odamlar eshitmadim demanglar ehtiyot uh, bo'linglar makkadan muhammad ismli sehrgar chiqqan u dunyoda tengi yo'q sehrgar uni uh, ko'rgan odamlar sehrlanib qolyapti so'zini eshitganlar sehrlanib qolyapti uni uzoqdan ko'rsanglar qochinglar oldiga bormanglar ko'ziga qaramanglar yuziga qaramanglar gapirayotgan bo'lsa quloqinglarni yopib olinglar qochinglar deb hammani ekan va qizig'i bu navbatchilik tashkillashtirilgan navbatchilik круглосутка kechayu kunduz tashkillashtirilar ekan to o'sha haj bo'lib tugaguncha mavsum tugaguncha yigirma to'rt soat kechayu kunduz birorta odam bilmasdan o'tib ketib qolmasin bularni maqsadlari yuqorida aytganimizdek buni ko'pchilik roviylar rivoyat qilishgan jumladan ibn ishoq ibn hishom bayhaqiy abu nuaym keyingi o'rta asrlardagi ul muhaqiq ulamolar ibn kasirga o'xshagan zotlar birorta siyrat kitobi yo'qki bu hozirgi suhbat majlis tafsiloti siyrat kitoblariga kiritilmagan bo'lsa ham sahih ham mashhur bularni bu tadbirlari natija bergan ekan ammo faqat mana shu yili mana shu haj mavsumidagina natija bergan ekan xolos bitta hajda ya'ni o'sha odamlar shu darajada qo'rqib qolar ekanki payg'ambarimizni uzoqdan kr u o'sha muhammad bo'ladi deyilsa qochar ekanda de. qaramas ekan ko'zini yumib olar kan qulog'ini yopib olar ekan o'sha yili payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'sh kelmaganlar harakat qilganlar o'sha haligi mavsumiy bozorlarda yurib uh, hammani o'sha uh, islomga iymon keltirishga targ'ib qilganlar lekin natija ko'zlanganday bo'lmagan ekan endi alloh taolo qur'oni karimda aytgan billah makaru va vallohu asta'azu ular ham makr hiyla qilishdi işte. ha alloh ham makr tadbir qildi ya'ni o'zlari qazigan choxga o'zlarini tushirishdi ma'nosida olloh makr qiluvchilarning eng yaxshisidir ya'ni ollohga qarshi makr qilib bo'lmaydi ollohni payg'ambariga qarshiyam allohni elchisiga qarshi ham makr qilib bo'lmaydi ollohni elchisiga makr qilish allohga makr qilish allohni diniga makr qilish ollohga makr qilish ollohni kitobiga makr qilish allohga ki makr hiyla qilish hisoblanadi xo'sh bu yerda allohni tadbiri nima bo'ldi ularni makriga qarshi allohni taqdiri nima bo'ldi bundan nima foyda bor ediki nima hikmat borki deyilsa voqelikni o'zi bayon qilib berarekan haj mavsumi tugab hamma kelgan yurtiga diyoriga o'lkasiga shahar qishlog'iga viloyatiga qaytib ketishar ekan va borgandan keyin o'sha yaxshi borib keldingizmi a ibodatlaringiz qabul bo'lsin nima yangilik deganlarga va bu yil boshqacha ish bo'ldi makkada bir muhammad degan inson bor ekan u qirq yoshga yetguncha xullas eng yaxshi inson aqlli butun insoniy fazilatlarga ega bo'lgan ekan shu qirq yoshga yetgandan keyin o'zgarib qolib payg'ambarman alloh mani payg'ambar qilib tanladi manga ollohdan vahiy kelmoqda qur'oni karim nozil bo'lmoqda manga ergashinglar deyayotgan ekan qurayish liklar esa uni sehrgar deyishmoqda reklama bo'lgan ekan o'zlari bilmagan holda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni butun arabiston yarim o'lkasiga tanishtirib qo'yishgan ekan shov shuv ekan. qarang muhammad payg'ambarman deyayotgan ekan quraysh rahbariyati esa uni sehrgarlikda ayblashmoqda degan mazmunda gap tarqalgan ekan albatta birdaniga odamlar iymon keltirib ketmaydi odamlar keyin qiziqishni boshlaydi buni tagiga yechishni xohlaydi bunga aniqlik kiritishga xohlaydi kim haq o'shani o'rganishga harakat qiladi abu zarr g'iforiy roziyallohu anhuni ishi aynan o'shani ko'rsatadi u eshitadi biladi e, va birinchi akasini jo'natar ekan siz shoirsiz akajon akasini oti anasi bo'larekan siz borib bir gaplashib anig'ini bilib keling akasi kelar ekan xullas yana qaytib borib turib bordim ko'rdim xullas o'sha eski gaplar bir aniq bir konkret gap olib kelolmas ekan y yani, bo'lmadingiz deb keyin o'zi ekan kelib Kele, payg'ambarimiz bilan ko'rishib uchrashib eshitib ya yeah. bo'ldi joyida musulmon bo'lib hatto kabaga chiqib e'lon qilib yuboradi ashadu ala ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadi rasululloh deb e'lon qilib yuboradi hatto keyin alloh taolo mana shu voqea haqida mana shu voqeaga ishora qilib xususan bu voqeani bu tadbirni boshida turgan u haligi shaytonchol valid ibn mug'ira haqida oyatlar nozil qilarkan xususan muddassir surasining o'n birinchi yigirma oltinchi oyatlari ana shu valid ibn mug'iyra haqida nozil bo'lgan ekan eh, mana bir tanishib chiqsak azu billahi mina ey muhammad alayhissalom sallalou alayhi vasallam men so'qqabosh holida yaratgan kimsani o'zimga qo'yib bering ya'ni Valid ibn Wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. so'ngra men unga keng mo'l mol davlat va doimo yonida hozir va nozir o'g'illarni ato qildim Wa lahu tamhida. yana unga hayotning barcha ne'matlarini qulay oson qilib qo'ydim Summa yatma'u an azid. so'ngra u yana ziyoda qilishimni ta'ma qilur kallaahu kana li ayatina anida yo'q uning ta'masi behudadir chunki u bizning oyatlarimizga qarshilik qilguvchidir Sa'urhiquhu sa'uda. yaqinda men uni bir xarsang toshga ya'ni o'tib bo'lmas to'siqqa duchor qilaman innahu fakkara fakkara va qaddar chunki u qur'onni eshitgach bu ilohiy kitobga qanday tuhmat qilish to'g'risida o'yladi reja tuzdi Fa qutila kayfa qaddar haloq qilingur qanday reja tuzdi ya Summa qutila kayfa qaddar yana haloq qilingur qanday reja tuzdi ya Summa nazar so'ngra u o'ylagan rejalariga qaradi Summa abasa Sonra, bran, topa, olmagec, va basar. so'ngra qurondan biron ayib topa olmagach peshonasini tirishtirdi va aftini burishtirdi Summa adbara va stakbar. so'ngra haqdan yuz o'girdi va kibr havo qildi mana yuqorida aytdik-ku, hidoyatdan a to'suvchi omil kibr havo yuz o'girish bas u bu qur'on allohning so'zi emas balki faqat avvalgilardan naql qilinayotgan bir sehrdir bu faqat bashar insonning so'zidir dediyaqinda men uni saqarga ya'ni jahannamga kiritaman qizig'i islom kelgandan keyin o'sha makka davrini oxirgacha yashaydi demak bunda yana 10 yil davomida yashaydi musulmon bo'lmasdan o'tib ketadi Qur'onning mo'jizasini qarang uni jahannamga tiqaman deyapti Alloh taolo ya'ni mana shu oyatlar ham xususan ha, ilohiy ekaniga yana bir isbot umuman olganda qur'oni karim allohning kalomi ekaniga jonli hayotiy real hujjat xuddi abu lahab haqida e? sura nozil bo'ladi unga voy iymon keltirgin muhammadni yolg'onchiligini isbotlab berasan deganda ham iymon keltirmaydi yo keltir olmaydiyu mulohaza a e? endi de o'zimiz davom ettiramiz ub نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رحمة الله.